Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'shanda hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Nazira erta tongdan ko'zini ochdi. Har kungi odati. Ammo aynan yana shu odatiga xilof ravishda hovliga chiqmadi. Yotgan o'rnida yotib, tashqariga quloq tutdi. Tashqaridan esa shpirgining ovozi keldi. Yangi kelin hovli supuryapti. Hali tong otgani yo'q. Xarashira. Boyaqish. O'yladi Nazira. Shu sovuqda didirab hovli ko'cha supurishi zarilmikina? U ham birovning jondek aziz bolasi. Onasi sho'rlik ham hozir menga o'xshab erta sahardan hayoli yolg'izgina qiziga ketib joni sarakdirmikina? Ha. Onani yaratmasin ekan. Voy. Ishqilib o'g'li chiqdimikan? Shu to'ng'ichini uyqusi o'zi bo'ydoqligidan qattiq edi. Kecha ertalablari yangi kelin o'zi cho'chimasin. Sen ham vaqtliroq turib, kelin supur-sidir qilayotganda ko'z quloq bo'lib tur. Ozgina yordam bersang, etbeting kamayib qolmaydi deb urushganida o'g'li chuqur uf tortib, sofa betini yuvmasidan supurgiga yopishib balo bormi dedi-yu qoldi baloga. Nazira o'ylab oxirga yetmas edi. To'ydan oldin qancha ayol unga aql bo'lishga intildi. Hammaning dardi bir. Nazira bo'shmish. Kelinni boshiga chiqarib olarmish. Bu fe'li atvori bilan voy ayollari. To'ygacha Naziraga qancha tarbiya soati-yu qancha master-klass o'tib tashladilar. Tag'in barchasi tekingaligini aytmaysizmi? Yo'q. Adashibmiz. Tekinga emas ekan. Bu bilan ular ko'cha kuyda Nazirani qaynona qilib tarbiyalaganliklari haqidagi kerilish huquqini qo'lga kiritar va mazza qilib maqtanar ekanlar. Kelinga qizdek muomala qilmang. Suyulib boshingizga chiqib oladi. Keyin joyga qaytara olmay, joningiz halak bo'lib ketadi dedi bir ovsini. Nazira indamadi. Ammo ovsinining ko'ngli uchun boshini xo'p degan ma'noda irg'adi. Yuragida esa farzandlarimning uchchalasi ham o'g'il bo'lsa, qizdek muomala qilish qanday bo'lar ekan? Bilmasam deb hayol qildi-yu, xayolining oxiriga yetmadi. Kelin degani bamisli supurgi. Qayerga qo'ysam, o'sha yerda turishi kerak dedi. Kecha bir qaynona, otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatib edi. Siz ham shu so'zlarni yodlab oling va amal qiling. Bu ikkinchi ovsinining ko'rsatmasi. Nazira unga ham xo'p deb bosh irg'adi va o'zicha shu bilan olam guliston deya o'yladi. Bu ko'rsatmalar. Nazira ularni eslab qolishga qiynalib ketyapti-ku. Novdadek kelinning bajarishi hali qanaqa bo'larkin. Xullas o'g'li mana shu kelini bilan uchrashuvga chiqqan kunidan boshlab Nazira obdon qaynona bo'lish ilmini mashq qildi. Bilmadi, o'xshadimi yo'qmi? Bir haftalik kelinchak Muslimaning ko'zlarining javdirab turishiga qaraganda Nazira o'z ishini yaxshigina uddalayapti shekilli. Nazira shu topda bundan 25 yil avvalgi vaqt o'zining yangi kelinchaklik davrlarini esga oldi. O'shanda ham aynan mana shunday kuz fasli edi. O'shanda ham xazon rezgi mavsumi edi. O'shanda ham Nazira aynan shu kelinning yoshidagi ohu misol xurkakgina kelinchak bo'lgan edi. Yodida. Yangi kelinlikning birinchi haftasi. Nazira serfarzand oilaga kelin bo'lgan edi. Ularning nonushtasini tayyorlab, sen ye, men ye qilib bo'lishguncha
dasturxon zumda bo'shab qolar edi. O'sha kuni Nazira oxirgi choynak choyni damlab ko'rdi-yu, o'ziga dasturxonni yig'ishtirishdan boshqa ish qolmaganligini ko'rdi. U issiq choyni sekin xontaxta chetiga qo'ydi-yu, dasturxonni indamay yig'ishtirishga tutindi. Xonada vag'ur-vug'ur avjida. Ammo negadir qaynonasi ko'rinmay qolgan edi. Nazira hamma yoqni saranjomlab bo'lgach o'z xonasiga kirdi. U qaynalarining kecha yuvilgan maktab formalariga dazmol urishni mo'ljallagan edi. Nazira endi bir sidra kiyimga dazmol bosgan ham ediki, ortidan ohista "Bolam" deb chaqirilgan tovushini eshitgan edi o'shanda. Hayol olib qochgan ekan, cho'chib tushgandi. Keyin esa o'g'irilib, qaynonasini ko'rgach, o'z holatidan uyalib, lavlagisi chiqib ketgandi. Bazo'r "Keling oyijon" deya olgan edi xolos. Bir haftalik qaynonaning ahvoli unikidan kam emas edi. U ham duv qizarib, qo'lidagini tortingancha Naziraga uzatgandi o'shanda. "Bolam, mana buni yeb oling. Dazmolni keyin qilasiz." Shundagina Nazira qaynonasi qo'lidagi taqsimchada ikkita chala qilib qovurilgan tuxum va to'rtta yaproq qilib kesilgan bo'lak nonni ko'rgan edi. Nazira e'tiroz bildirishga ulgurmay, qaynona onasi shart ortiga burilib, xonadan chiqib ketgan edi. Nazira hozir qaynonasining o'ziga birinchi marotaba taom ilingan kunini eslar ekan, shirin tamshanib qo'ydi. Dimog'iga o'sha bundan 25 yil oldingi qo'liga tutqazilgan qovurilgan tuxumning hidi kelib ketdi. Qaynonasi bu odatini necha yillar kanda qilmadi. Hatto oradan yillar o'tib, uyi joyi bo'lak bo'lganida ham uning "Bolam" deb nelarnidir eng ichida ilinib kelish odati yo'qolmadi. Shularni eslar ekan, Nazira yuragi dukurlagancha shivirladi. O'zimning oyijonim. Birdan Naziraning ko'ngli yorishib ketdi. Shuncha kundan buyon zo'r qaynona bo'lishga qaratilgan harakatini endi yig'ishtirsa ham bo'lishi kerakligini angladi. U zo'r qaynona bo'lishi shart emas. Shunchaki oyijonisiga o'xshasa bo'ldi ekan. "Bolam, hovlidagi supurindilarni axlat chelakka solayotgan Muslima yalt etib boshini ko'tardi. Dik etib qaddini rostladi. Beixtiyor qo'lini ko'ksiga qo'ydi. "Lappay oyijon, qo'lingizni chayingda, bu yoqqa qaraboring." Nazira ortiga burildi. Birozdan so'ng xonaga kirgan Muslima hayron bo'ldi. Nazira uni qo'yarda qo'ymay dasturxon atrofiga o'tkazib, nonushta qilishga majburlar edi. "Uyalmasdan katta-katta yeng. Hali ishimiz ko'p. Bugun bir qovoq somsa qilaylik. Keyin..." Nazira kuni kecha ko'rgan mushtbar hoksorni eslab entikdi. "Keyin oyijonni ko'rib kelamiz. Ular qovoq somsani juda yaxshi ko'radilar." Muslima ham shu topda qaynonasining yuziga bunchalik oftob balqib ketishiga sabab bo'lgan qaynona buvijonni yaxshi ko'rib ketdi. Muallif noma'lum. Hikoya Telegramdagi ibratli hikoyalar kanalidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.